Diqqat, muhim xabar. Ijtimoiy tarmoqlarda testlarni tuzganlarni sudga berishmoqchi bo'lgan video aks etdi. Chunki testlarning ko'pchiligi maktab darsliklaridan tashqari bo'lib, uni oliy ta'lim muassasalarini bitirgan yuristlar ham yecha olmaydi. O'sha gap, testlar bilimli yoshlarni saralash uchun emas, balki yiqitishga qaratilgandir. Videodan keyin izohlarda odamlar shunday yozishmoqda. Bu videodan keyin agentlikni sudga berish kerak, deydi Rasul Kusherbayev. Rasul Kusherbayev huquqshunoslik fanlaridan noto'g'ri tuzilgan test topshiriqlari yuzasidan video chiqish e'lon qildi. Biz bilimni baholash agentligini sudga beramiz. Bilimni baholash agentligi tomonidan kechirilmas xato. Assalomu alaykum azizlar. Kecha Davlat test markazi, ya'ni bilimni baholash agentligi tomonidan huquqshunoslik sohasi bo'yicha abituriyentlardan test sinovlari olindi. Lekin testlar qanaqa edi? Saviyasi 1 tiyinga qimmat testlar bo'ldi. Nima uchun? Abituriyentlarga o'qilishi uchun 4 ta kitob, 1 ta konstitutsiya maslahat berilgan, ya'ni ular maktabda o'tilgan darslikni testda yetishadi, testda javoblarni belgilashadi. Lekin maktabda o'tirgan darslikda nechta savol tushdi? Bizning Toshkent Law School'dagi o'quvchilarimizga bitta DTM testini, 30-talik testini 15-tasi ma'muriydan, jinoyatdan tushgan. Bu qanday ahvol? Bu faqatgina bizning o'quvchilarga emas, balki butun O'zbekistondagi huquqshunoslik sohasida o'qigan abituriyentlarga ham shunday savollar tushgan. Hurmatli abituriyentlar va ularning ota-onalari, agarda bugun ballar past chiqib, sizning farzandingiz yiqiladigan bo'lib, lekin 2 yil, 1 yil huquq sohasida o'qigan bo'lsa, umuman xavotir olmang. Biz bilimni baholash agentligini sudga beramiz. Chunki bizaga berilgan o'zi kitoblar bor edi, 4 ta kitob va konstitutsiya. O'shandan savollar tuzilgan bo'lishi shart edi. Lekin savollar esa biz yuristlar o'qiydigan narsalardan tushgan. U testlarni daje man kabi o'qishni bitirgan yuristlar ham yecha olmaydi. Chunki biz sanksiya hech qachon yodlamaymiz, tushunib ketamiz. Assalomu alaykum. Bilim va malaka
mantiqli bo'lsin.